Ba'zan xursandchiligimizdan o'zimizni qo'yarga joy topa olmaymiz. Ba'zan esa qiyin damlar kelganda boshqa yaxshi kun kelmaydigandek xafa bo'lamiz. Shunaqa vaziyatlar bo'ladiki, vaqtni ortga qaytishni xohlaymiz. Lekin vaqt borgan sari tez o'tib boradi. Shuni unutmang. Vaqtni hech qachon ortga qaytarib bo'lmaydi. Lekin maqsadga erishish uchun oldinga intilish uchun vaqt albatta topiladi. Yopiq eshiklardan boshqa ochiq eshiklar ham hayotda mavjud. Shuni unutmang.